Barchamiz kundalik hayotimizda temir yo'l xizmatidan foydalanamiz va unga ehtiyojimiz ham yuqori. Muhimi xavfsizlik ta'minlangan. Jizzax viloyati transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi xodimlari tomonidan Jizzax temir yo'l vokzali hamda temir yo'l infratuzilmasi obyektlarida jamoat tartibini saqlash, xavfsizlikni ta'minlash, huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish, texnika xavfsizlik qoidalariga amal qilish hamda aholi hushyorligini oshirishga qaratilgan tadbirlar amalga oshirilmoqda. Tashkil etilgan yo'riqnomada tadbir ishtirokchilariga qator vazifalar yuklatildi. Xususan, soha vakillari temir yo'l vokzali va bekatlari hamda u yerdan o'tuvchi yo'lovchi va yuk poyezdlarining xavfsizligini ta'minlash, tovar moddiy boyliklarning talon-toroj qilinishiga yo'l qo'ymaslik, jinoyatlarning oldini olishdek muhim vazifalarni bajarishmoqda. Ammo shunga qaramay hanuzgacha temir yo'l izlari yaqinida chorva mollarini boqish, belgilanmagan joylardan o'tish holatlari kuzatilayapti. Joriy yilning o'tgan davrida shunday huquqbuzarliklar sodir etgan 340 nafar shaxslarga soha xodimlari tomonidan ma'muriy choralar qo'llanildi. 4 nafar fuqaro esa reabilitatsiya markazlariga joylashtirildi. Ta'kidlash joiz, Jizzax viloyati transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasining tarkibiy va hududiy bo'linmalari xizmat ko'rsatish hududlaridagi 5 ta obyektda 1 ta post va 7 ta patrullik yo'nalishlari tashkil etilgan. Huquqbuzarlik hamda jinoyatlarning barvaqt oldini olish maqsadida Jizzax hamda Dashtobod temir yo'l vokzallari va ularning atrofiga video kuzatuv kameralari o'rnatildi. Yuk poyezdlari orqali alohida nazorat ostiga olingan tovar moddiy boyliklarni manzillariga talon-torojsiz yetib borishlari uchun alohida qo'shimcha xodimlar ajratildi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, temir yo'l transportining xavfsiz harakatlanishi, tashilayotgan tovar moddiy boyliklarni samarali qo'riqlanishi hamda yo'lovchilarning xavfsiz manzillariga yetishi ta'minlanmoqda.